Hardcore Minecraft'da yana telefonda videoni oxirigacha ko'rsalaring, qanday bo'layotganini bilib olasizlar. Tushundilaringmi, obunachilar? Molchi balki o'ldiraman. Ey, salom, negr va oppoqlar va sariq mushaklar. Xullas, bugungi videoda qanday qilib hardcore telefonda o'ynashni o'rgataman. Ko'rgan bo'lsalaring, hozir ko'rsataman-da. Birinchi Google Play Marketga kiramiz. Bu hozir tortib oldim. Keyin qidiruvga Craftsman deb yozasizlar va mana yerda Craftsman Crafting Table bor. O'shani o'rnatasizlar, o'rnatish bo'ladi. Mana yerda o'rnatish bo'ladi. Men o'rnatib bo'lganman. Keyin megabayt o'yinda u ham. Shuning uchun megabayt o'yindek megabayt o'chirib kiramiz, nima qilardik. Mana kirilyapti. Megabayt bilan o'ynasalar, serverlarga kirsalar ham bo'ladi. Men hozir megabayt o'ynayman. Mana bu shunday kiriladi. Boshi shunday kirildi ana. Do'stlar, mana shunday kiriladi. Xohlasalaring skinlarini almashtirsalar ham bo'ladi bu yoqda. Yo настройка qilib olsalar ham bo'ladi. Boshida mana bunday настройка lar bo'ladi, короче. Playni bosasizlar. Keyin mana hardcore mana bu create new world deb yozasizlar, bosasizlar. Keyin mana bu yashil tugmachani bosib qo'yasizlar va pastga tushasizlar. Hozir 5 minut. 5 minut emasda. Mana yerda hardcore degan yozuv ko'rinib turibdi. Mana yerda. Mana bosamiz. Bir bala qilib bosib olasizlar. Menda unaqa bosilmaydi. Hozir bosib olaman. Mana shuni ana bosdim. Mana shunday ekran chiqishi kerak, bo'lmasa hardcorega kirmaydi. Keyin mana bu create bosasizlar. Mana kirilyapti, kirilyapti. Mana do'stlar, negir bachalar, sartmishak, keyin oppoqlar, negir bachalar, oppoq bachalar, sarqmashak bachalar. Sal kirilishi qiyin bo'ladi-da, hardcore endi bilasizlar qanaqa dunyoligini. Bemalol YouTube kanallaringga yoki bironta akkauntlaringga yoki o'zlaringga shunday videolar olib saqlanib qilib qo'ysalaring bo'ladi. Men o'zi mana do'stlar, sizlar kompyuter olsalar, sizlar kompyuter ham olmaysizlar, o'sha kompyuterdan pul to'lab Minecraft tortishga ham olmaysizlar. Undan ko'ra tinchgina telefonlaringdan shu o'yinni tortib olib, shu ko'rsatgan joylarini bossalaring bo'ldi. Mana hardcorega kiriladi. Do'stlar, hozir kirilsin. Do'stlar, bir kishi obuna bo'lsa, menga 140 ta bo'laman. Lekin 100 ga bo'lolmayman. Do'stlar, hozir ana kirildi. Ko'rsalaring bu echki turibdi. Mana hardcore. Hardcore. Men shunaqada o'ynayman-da endi. Mana katta shaxta chiqdim endi. Qo'ybacha. Nima edi nomi? Echkibacha. Ur, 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 ur. Ur, shoxingni olaman. Bratishka, ur. Xullas, videoni shu yerda tugatamiz. Ko'rganinglardek hardcorega kirish usuli. Bemalol telefonda. Mana. Sizlar uchun o'lib ham beraman, nima bo'layotgan ko'ramiz. Mana o'ldim. Spectator World maqola. Spectator rejimi. Shunaqa rejim ham bo'ladi. Mana shaxta ham bor ekanmi? Yo'q. Mo'jan, mo'jan deyapman. Mana ko'rganinglardek har dam o'lsalaring qaytadan tura olmaysizlar, haqiqiyga o'xshagan. Yo menga o'xshab mashina qilasizlar deb qolsalaring, yo o'yinni chiqib ketasizlar. Lazza, короче. Bo'pti, do'stlar, hammaga xayr. Obuna bo'lishni unutmang. Bo'lmasa gargamer bo'lib qolasizlar. Barcha.